Garchi zug'um qilganlarni yoqtirmadim. She'r yozdim-u, bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib, o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam, eziladi bag'ri dilim. Ona tilim, kechir meni, ona tilim. Sen bo'lmasang, nima bizga silliq she'rlar? Bu dunyoda tili yo'qda dil yo'qda. Bahoying-ku berib ketgan ali she'rlar, yuragimning to'ridagi so'lmas dilim. Ona tilim, kechir meni, ona tilim. Moziylardan bergaydir xabar. Bitiklarni o'qisak agar, ne'mat ichra misoli shakar. O'zbek tili bobomning tili, o'zbek tili momomning tili. Go'yo ipga tizilgan marjon, shodasinda topilmas nuqson, to qiyomat qolgaydir omon. O'zbek tili otamning tili, o'zbek tili onamning tili. Olam aro porlar ziyosi, tanho erup yokdir kösi. Ajdodlarning tekan duosi. O'zbek tili inimning tili, o'zbek tili singlimning tili. Yuzimizda cheki yo'q surur, qalbimizda o'zgacha shuur, xitob qilsak topgaymiz huzur. O'zbek tili og'amning tili, o'zbek tili tog'amning tili. Shoirlari she'r bitgan yonib, ishq jomidan ichgandir qonib, farzandlari qolmasin tonib. O'zbek tili xolamning tili, o'zbek tili bolamning tili. Ona tilimiz milliy ma'naviyatimizning bitmas tuganmas bulog'idir. Shunday ekan, unga munosib hurmat va ehtirom ko'rsatish barchamizning nafaqat vazifamiz, balki muqaddas insoniy burchimizdir.